Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, sizlar bilan Kamina Rashidjon Farmonov. Bugun yakshanba, 25-dekabr, hafta kuni yakshanba, Sergeli moshina bozorida biz. Bugun moshina bozoridan syomkalarni qilib, sizlarga chiqarishga boshlaymiz. Odam juda ham ko'p. Qo'ldan kelgancha Lacetti Centralardan chiqaramiz. Videomiz yoqsa like bosib, kanalga yangi obuna bo'linglar. Har xildan chiqyapti, xudo xolasi. Sizlar kutganlari ham chiqib qoladi. 14 dan boshlab Lacetti 2010 dan boshlab chiqarishga harakat qildik. Gentral ham juda ham ko'p, tuning qilinganlari har xilidan bor. Biz sizlar uchun xizmat qilamiz. Gentral ham qora bayrlari ham kelgan. E'tiborlovchi rahmat. Qabristondan qarash kerak, yo'q daram agar. Like bosib qo'yinglar, biz boshladik. Sof savdo internet markazında dekabr oyu için skitkalarımız boşlandı. Soç sokol çıkazuvchi minoxidil mahsulotlarının en erginal. Bundan taşkara Samyuan, Genshin, Red Genshin, Gici Tukulçu, Binax tabletki sirop kapsulları, Alkadiye, Şorun Timini, Cinsi Kuat Doşuluçu, Prostatan Doğuluçu. Ben bu vakumlu pompaya bu. Montanin, Buğum, Astrahandroz, Pol Astrahandroz'a karşı doğrularımız, Protein, Gener, Havası, Bitsa, Amino, Hama Hamasını bizden topuşuyuz mümkün. Doğumi kirentler için, ulege undanam katı skitkalarımız bu. Lacetti bir volt avtomobildan ham ko'rsatamiz. 13-yil. Shu 4-chi paketini metani 4 mana. Chesti 4 zapa. Qaysi krilo bu krilo? Nariyoq krilo, bu yoq kriloda. Suyaklari butun aka mana bu yerlar. Siltillari hammasi o'ziniki. Bir volt motor. Nechi ming yurdi aka? 138. 138. Moy po yemaydi. Motor. Motor mu yemeydi? Karajat yok mu motor? Karajat yok. Nakad yok. Gentra diske koyulgen eke? Balonlar yemeydi. Salon Gentra kılındı mı? Aqua Prince. Stendalar aması Gentra'nik. Magnetofon yem Gentra'nik. Tablos koptu. Öteyim. Balonlar yakşı. 2013 metanda kameralar var. Balonlar yumuşak. Entro. Boşluk narxini necha pul aytamiz? 9.5 ming. 9500 ha? So'ralish. 9 naqd bilan kelsa beramizmi? 9.2 la bo'lsa. 9 teparoq ha, 9 dan tepasida. Telefon nomeringiz necha aka? 89 89 88 88 88 nomerga telefon qilasizlar. Realni xaridorlar bo'lsa, aloqa chiqishlaringiz mumkin. Aka bozoringizni bersin. Rahmat. Mana rahmat aka. Telefon qilib ko'rasizlar, narxini chiroyli qilib beramiz dedilar. 2013-yil ishlab chiqarilgan Lacetti 16 delfin rangdagisidan chiqdi. Sergeli moshina bozorida. Xo'sh. 280 ming kilometr yuribdi. Bismillah. 4-chi pakalini metan ekan. Reduktori mana. Zapravochnisi. Yo propanmikin. Metan, metan. Ho, mana oldida ekan. Metan ekan. 1 volt motor bular. Oxirgi 1 volt chiqqan. Nima deydi? Oxirgi chiqqan Lacetti 1 volt. Bunun diskeleri çöğde, başkaça diske koyulubdu. Anısın karıyla içkere kirgen. Kumho balon koyulgen, solus 205, olmuş 15. Kumho. İzigar. Polikleri var, avtomat. Karobka. Spoiler'lar var, balonu. Bak o yüge çıkıp durarken karıyla, yine çıkıp durdu. Metan çıxolları iç qoyilgan. 2013 yılı Delfin rang avtomat. Probeg 280 ming narxi. Narxi necha pul aka? Kam bor. Kraskasi? Chapkirlo. Chapkirloda 9.5 ming dollar narxi kelishamiz dedilar. 99 833 58 27. Shu nomerga ham mashinaga telefon qo'yrasizda, kimga yoqqan bo'lsa. Lacetti 16 9.5 ming dollar kam bor. Videomiz yoqsa bitta mana bundan bo'lsinglar. 2009-yil Lacetti 18 mashinasidan chiqdi. Sergeli mashina bozorida mana.
benzin deyken ABS'lar bor, mexanika korobka. Pultlar ham bor ekan, dominant. O'sh. Yaxshi balon turibdi mashinada. 18 ishqbozlar uchun salonlari ham holatlari zo'r. Bu 2-chi pozitsiya ekan. 2-chi pozitsiyasida ham stakka diskka chiqqan, sidenalari ko'tariladi ham. Mana, bu qismi ham ko'tarilib tushiriladi. Oldi ham ko'tarilib tushiriladi, bu yoqi ham. Sidena oldi orqaga yuriydi, mana shunaqa qulayliklarga ega bo'lasiz aytdingiz. Gentra bilan bir xil komfort. Xullas, kraskasi haqida ma'lumot olamiz. Mana orqadan ko'rinishlari. Ko'rmaylar, yaxshi. Bunga qiziq bo'lsa, hozir ma'lumotini berib o'tamiz. 2009, probeg nechta yurgan boshliq? 240 000 kraskasi. Toza narx qancha? Narxi 9200 kamroq. 9200 dollar, ha? Kelishtirib beramizmi? Telefon nomeri aytib qo'ysiz. 90-li 005-53-30. Chase Bank Viku varianti ham bo'ladimi bunga? Yo'q, naqdim faqat. Faqat naqd pulga aloqaga chiqib yurasizmi? Klassik. Haybi yo'q, hech qanaqa kamchilik yo'q, xarajat yo'q. Kiyveringlar, ideal mashina ekan mana. Kimga yoqsa kiyveringlar, narxini chiroyli qilib beramiz deb. Biz davom etamiz Sergelidan biz. Har xildan chiqarib o'tamiz. Akalar Lacetti so'ragan obunachilarimizga 2010-yil Lacetti 1.8 mexanika korobka ABS-lari bor. Mashina adashmasam benzin degan. 1.8 motor ishqbozlari bo'lsa. Xo'p, narxi 8500 dollar. 8500 dollar. Balonlari yaxshi. 205, 60, 15. Yumshoq balon. Pozitsiyasi 2 adashmasam, 2 da mana bunaqa diskka kelgan. Bu yangicha Gentra diskasi. Gentra diskka ham o'z defitsit. Endi buni ham yo'q, diskasiz Gentra minasiz akalar. Cobalt diskka o'xshab Gentra diskani ham narxi oshib ketadi. Sizlarni chalg'itmay-a. Tablosini qaranglar, 167 000 yuribdi. 167 000 yuribdi. Cho'llab, poliglab bor. Narxi 8500, kraskasi bor ekan. 2010 bo'lgandan keyin ko'pincha kraska bo'ladi, eskiroq mashina. Bag'lari zavod. Kraskasi mana bu eshikda. Ma'mundan tepasida kraskasi bor ekan. Xullas, qolgan joyini mabodo xaridor bo'lib kelsangizlar, telefon qilib tekshirib olasizlar usta bilan kelib. Любой robot, nima deydi? Minilgan mashinani tekshirib olish kerak, 100% tekshirib olish kerak. Zavoddan kelayotganini ham tekshirib olish kerak. Chunki zavodda ham o'z defektlar bilan kelyapti qanaqadir. Mana buniki birkasi nimada bo'ladi? Yili 10 edi, ha? 10. Narx 8.5 kami boradi. Kelishamiz. Telefon nomer shumi? 95lik. 198-1950 nomerga telefon qilib narxini kelishaverasizlar. Realni xaridorlar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, faqat kunduzgi payt O'zbekiston vaqti bilan kunduz telefon qilinglar. 2016-yil ishlab chiqarilgan Gentra avtomobilini ko'rsangiz, birinchi pozitsiya mexanikasidan bo'ladi. Shumizolyatsiya bo'lgan edi, aka. Shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Mana shumka bo'lgan. Benzin deykan. Poliklar, chixollari bor, holatlari yaxshi. Tonirovkalar qilingan orqalarida. Mokri rangda. Ochiq. Ochiqroq mokri rangda. Magnitofonlar ham pioner qo'yilgan ekan. Mexanikasidan. 1.5 Gentra. Xo'sh. Benzin ekan mashina. ABS bor, konditsioneri bor. Oldi. İkita krilo mu? Oldi ikita krilo. Xo'p. Shumka bo'lgan benzinda. Probeg nechta yurgan? 137 000. Birinchi qo'l mashina. Narx qancha aka? 11.5 ming kelishtirib beramiz. 11500 kami bor. Kami bor. Kelishamiz-a? Kelishamiz albatta. Telefon nomer aytib qo'ysangiz. 99-li 443-94-33. 443-94-33 nomerga murojaat qilasiz. Telefon qo'yasizlar, kimga qiziq bo'lsa mashina egasidan ekan. Biz davom etamiz. Video yoqsa like bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Biz davom etamiz har xilda. 2018 avtomat Gentra 3-pozitsiya ko'ringlarchi.
Bunga yumshoq balon taqilibdi. O'zining diskasiga Demeter balon taqilgan yumshoq. Benzindagi? Ha, benzinda. Mashina benzinda. Avtomat. Gaz qo'yilmagan, Delkor akkumulyator. Pulti bor. Kraska faqat ash krilosda pitno bor dedilar. Rul qo'yilgan. Magnitofon. Pedal qo'yilgan. Avtomat korobka mashina. Bunun baloni mana. Demeter 195 65 15 yumshoq shiroki balon. Xo'sh, optra fara, zadni fara, zadni kamera, spoiler ham bosilgan ekan. O, usulitli bormi? Usulitli bor ekan, ikkita kolonka ham orqasiga. Pioner mana bu kolonkalar bilan usulitli qo'yilgan. Chexolni ham beramiz. Chexolni ham beramiz. Narxi necha pul ekan? 13700. 13700 dollar. Probegi 108000. Bo'ladigan joyi necha pul ekan? Kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Telefon beramiz. Cheriz bank ham yuradimi aka? Cheriz bank ham. Gaplashamiz. Gaplashamiz. Nomeringiz shu aka? Mana shu telefon nomerlarga telefon qo'yasizlar, Cheriz bankda gaplashib ko'ramiz dedilar. Yoqqan bo'lsa bir dona like, kanalda yangilar obuna bo'linglar. 2017 yil Gentra mexanika korobkadan ko'rsatib o'tamiz. 4-pakalini metan gaz qo'yilgan ekan. Bu avtomatmi aka? 1 euro avtomat ekan. Metani bor, 4-pakalini metan. Balonlar Kumho Solus. Tanirovka yaxshi chexoli ham bor. Mana 1 euro avtomat. Avtomat euro. Magnitofonlari bor. Kamera, mana tablosi Gentra tablo ekan jota. Lyuk yo'q. Bezlik. Metan. 100 tali metan. Katta metan balon bor. Ravon ekan. Ekspert variant adashmasam. Balonlar yaxshi. Xizmat qiladi adashmasam. Hali beri. Kuzov nomeri 2017 yil mana kuzovi. Lasetti. Chexoli bor, poligi bor. Tomsa bor, tomsa. Narx. Narx qancha aka? Ayno, tomsa. Kraskasi bormi? Kapot bilan krilo. Kapot kriloda. 11700 dan kelishtirib beramizmi? Cheriz bank yuradimi? Yo'q. Naqd. Telefon nomer bor? Mash. 93lik 508 33 36 nomerli telefon qo'yasizlar. 1 euro avtomat. Kimga yoqsa mana Gentra avtomat korobka 1 euro. Hurmatli obunachilar, Gentra avtomat korobkadan ko'rsatamiz. 2018-yil ishlab chiqarilgan, minishga tayyor qilingan, aka? Da. Yangi baloni, yaxshi chexol. Yaxshi ko'likli qo'yilgan. Mana balonlardan ko'rsatib ketamiz bir boshdan. Yumshoq balonlar taqilgan. LED'lar qo'yilgan oldilariga. Tepa bas qimmatda. Bu zavod Ravonmi shunaqada? O'zi yo'qilgan. Ravon ham o'zi. Keyin pult ham bor aka? Pulti bor, chexol bor. Mana poliklar ham bor. Gaz ham bor ekan. Ustalik gazlari bor. Ustalik gazlari ham bor. Xo'sh, bunda yana mana bunaqa monitor ham bor ekan. Monitor ham bor ekan, aka, magnitofon qo'yilgan. Oldini ham bitta ochaylik. Xullas, mashinamiz Akfa printlar qilingan. Lyuklari bor mana. Avtomat Gentra metani ham bor. Mana 5. Gap yo'q. Kraskasi yo'qmi aka? Kraska yo'q, top-toza. Top-toza. Probegi 121 000 km. Men halol. Xo'p, mashina egasini qo'lda turibdi. Mashina ham prosta. Tayyor. Minuvchiga tayyor, hech narsa qo'ymaydi. Oladi, minadi. Ha. Xo'p, buni bizni kanaldan kelsa, narxini nechib qilib berasiz aka endi? Sizdan kelsa, normalni o'tib beraman. Agar o'zi kelsa, normalni o'tirmaydi. Kanaldan kelsa, aytib, YouTube'dan ko'rib kelay desa, chiroyli narx qilib beramiz, ha? Da. Bozordan arzon qilib beramiz. Nomerlaringizni ko'rsatib qo'yaman aka. Mana shularmi? Mana shu. Mana shu nomerlarga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Ikkita telefon nomerlari bor. 18-yil Gentra gazda.
Şunu arkasından yapıyoruz bir de. Bagajda açıp koyduk. Optra stopları var. Böyle açıp görse yapın. Ravon, Zavatskoy, bana Gentra, Ravon. Balonlar bana şu mayzalatçı koyulup balonlar. Oho, mamluka A7 ve Zimmer LED'le koyulup da maşinaki. Oldudaki LED A7 iken de. Şuna kadar. Kimge kızık büsü. Akansı çıralını artık veremem dediler. Maşini şunki. Oho, şunki sen bu? Maşini şunki. Salon şunki de şunki. Darmak usulü değil mi? Cimcilağda yapıladı. Maşini mi? Bitti korsatı koyunçlar. Kırılmayan, çizilmeyen, çöt tutunuyor. Kamçılığı yok. Kamçılığı yok. Böyle. Taksi kılınmayan maşini. Olatları yakışı zor. Olatları zor. Aldı son size işini. Şuna kayken ha? Arbalan yakışı ayrıkları uğurluyken. Hı. Akoprintleri kılınmayan maydı çubeleri. Ha, detalları geçe kılınmayan. Ya, çöt kılınmayan. Gap yok. Şu karıcı maydı cahiler geçe kararlıyken. Hı. Olatı haydiydi bu. Gelasiz stoykalayam. Cheriz bankdan gaplash o'rlamiz. Nech pul bilan kelsangiz? Siz bilan kelsa, siz bilan kelsa ham kanal orqali kelsa Cheriz bankga uraveramiz. Uraveramiz-a? Ha. Xudo xohlasa 4 ming atrofida chiqib qoladi. 4 ming dollarlar pul bilan kelsalar chiqarib beramiz. Xudo xohlasa chiqarib olamiz. Bo'ldi. 3-5 yil. 3 yildan 5 yilgacha qilib beramiz dedilar. Akangizga katta rahmat. Sog' bo'ling. Aytilarga rahmat. Mayli.